Aka, C1da, Oybekda kofe ichib turasiz, o'shani menga ham o'rgating. Voy, как раз bugun kim bilan tushsam ekan turuvdim. Jentreng bormi? Yo'q, manda li. Voy, jentra bo'lish kerak edi deb bo'veradi, yur. Birinchi bo'lib mashinaga kofeni tagiga qo'yasan. Bagajni och, o'tiramiz bagajda. Skameykaga o'tirsa bo'lmaydimi? Ha, unda odamlar qayerdan biladi mashina sanikiligini? Etdisak jentra olib kelganda. Bu kofe Jets. Kofe donachalari итальянский, Lavazzaniki. Ozgina tushunib qo'yish kerak kofeni. Aka, menga двойной капучино, солёный карамель, без сахар. O, qiyin ekan a. Средний bo'lsa, Aka, bir soatdan beri turibmiz, oyog'imdan zaq o'tib ketdi. Dars turamiz. Gapirgin undan ko'ra. Nima deyman? Farqi yo'q, biroz gapirib uzoqdan chiroyli ko'rinadi. Gaplash, gaplash. O'sha kuni. Aka, qolmadi, olaylik. O'zi bitta olib, o'shani ko'tarib yurishing kerak. Lekin menda bularni kartasi bor, 50% chegirma. Voy, nima bu? Xullas, bitta o'zing kelasanmi, 14 o'rtog'ing bilan kelasanmi, любой kofe.